Yaxshi o'tiribsizmi? Nimaga? Men to'xtayman, chochmi? Qanaqa soch? Kimni sochi bu? Men bilmayman, ishdan kelyotgan bo'lsa. Qanaqasiga bilmaysiz, sizni kimingiz ustidan chiqyapti, ayollarning chochi kimlar bilan aralashib yuribsiz? Nima sen bahona qidiryapsanmi? Qanaqa bahona, mana fakt bilan ko'rsatyapman, kimni sochi bu? Farq aka, telefoningizni berib turing, telefon qo'ying. Yaqol. Qilaman deb oldingmi, qilmaysanmi? Endi qilmoqchi edim telefon. Qo'lib o'tiribsan, o'qiganing yo'q. Nimandir bekitib olsmi? Nimani bekitaman, qilaman deb oldingmi, qilmaysanmi? Telefoningizni endi qo'yaturdi. Bor damashkadan tur. Farq aka. Ha. Oxirgi vaqt o'zingizga jaya qarayapsiz, o'zgarmayapsiz, ishdan kech kelyapsiz. Kimlaringizdan soch chiqyapti? O'sha kuni telefoningizni olsam, asabiylashib ketyapsiz. Bu yerda nimadir gap bor, meni sezmayapti deb o'ylamayman. Nima uchun shubhalanasan, ha? Nima uchun ishonchsizsan? Sen shunaqa qo'yotganing uchun o'zim shunaqa tutyapman. Bo'ldi, qiyin. Bor, mashinada o'tirib tur, hozir tushaman. Tushunmadim. Nimani ovozi bu? Telefonmi?